Assalomu alaykum, qadrli opa singillar, hurmatli hamkasblar. Sizlarni bahorning ilk bayrami, 8 mart Xalqaro xotin-qizlar kuni bilan chin ko'ngildan tabriklayman. Bahoriy kayfiyat, umrbod go'zallik, mustahkam sog'lik, oilaviy baxt doim hamrohingiz bo'lsin. Biz erkaklar bilan yelkama-yelka turib qilayotgan mehnatingizni rohatini ko'ring. Oilangizni tinchlik, osoyishtalik va farovonlik hech qachon tark etmasin. Baxtimizga doim sog' va omon bo'ling, aziz opa singillar. Aziz opa singillar, sizlarni butun tarixdan fasllar kelinchagi bo'lmish bahorga o'xshatishadi. Aslida bu o'xshatmas, haqiqatdir. Bayramingiz muborak bo'lsin. Doim go'zal, sog'lom yurishingizni men tilab qolaman hamda sizlarga bag'ishlangan bir qator she'r o'qib bermoqchiman. Chehrasidan oftob taft olar, alla aytsa qushlar tin olar, qalbingizga muhabbat solar o'zbegimning har bir ayoli. Tinch bo'lsin der yeru samoni, bolam deya chekar jafoni, gullatishga qodir dunyoni o'zbegimning har bir ayoli. Bayramingiz yana bir bor muborak bo'lsin. Deydilarki, bu olam ichra qolsa hamki bir dona ayol, zargar zoti kunduzu kecha bezagini etarmish xayol. Eshik emas, dunyo tebratar, qo'llarini o'psak bo'lur oz, oyoqlarin ostida ekan jannat degan eng oliy e'zoz. Yelkasida turmush yuklarin tutgan, tinmagan halovat sirin unutgan, gohida sabrdan ming azob yutgan, shukrona ruhidan to'qlangan hayol, dunyoda eng aziz muqaddas ayol. Duosida tinchlik so'rar yurtiga, ko'nar hayot aytgan barcha shartiga. Gullar soching oyog'ining gardiga, zulmatlarni yoritguvchi yo'lisan. Ayol, bu dunyoning jannat gulisan. Sen onasan, sen go'zal yor, yo singil. Ma'noli so'zingdan obod har ko'ngil. Mehring bersang, dard ham o'tadi yengil. Kim bo'lmaki, keksami yoki yoshsan, ayol mehr bobida quyoshsan. Tabassuming aritadi g'amlarni, shodlikka olasan tushkun damlarni, to'ldirasan ro'zg'ordagi kamlarni. Uyim joyim deya bedor halaksan, ayol mehnat ichida ham malaksan. Ba'zan tashvishing bor, yuraging titroq. Ko'ngling yig'lasa-da, ko'zlaring porloq. Sabring qarshisida cho'kib qolar tog'. Har mushkulning davosisan, ixlossan. Ayol, sabr, mehr otliq libossan. Malohatsan, nazokatsan, navosan, andishasan, obro', nomus, hayosan. O'zing dunyo ichra bitta dunyosan, mo'jizasan, mudom bor bo'lgin ayol, ishqqa sadoqatga yor bo'lgin ayol. Hayotning har qanday shartiga ko'nding. Ayt, qachon ko'ksingga tegibdi shamol? Bola chaqa deding, ro'zg'or, ish deding. Bir kun o'zing uchun yashagin, ayol. Armonlarni ichga yutarsiz. Zor entikib zimdan kutarsiz. Baxt neligin bilmay o'tarsiz. Agar uyda ayol bo'lmasa. Kunduz quyosh, tunda oy kular, xotin bor er elda boy bo'lar, so'qqaboshning holi voy bo'lar, agar uyda ayol bo'lmasa. Bir kun sochga oq ham oralar, qaddingiz ham bir kun egilar. Xasta qo'lga kim aso tutar, agar uyda ayol bo'lmasa. Inson qo'msar gulu rayhonni, oshiq qalb ham usiz bo'lmasa, boshga urasizmi jahonni, agar uyda ayol bo'lmasa. Baxtu iqbolingiz bo'lsin charog'on. Qayg'uga cho'kmasin nurli yuzingiz, sizku bu olamning yorqin chirog'i. Azizsiz, azizim, aziz ayollar. Taqdir arg'imchog'in qarang ataylab. Fasllar kelini qutlar sizlarni, gullar ichidan gullar saralar, o'zbek o'g'lonlari qutlar sizlarni. Erta bahor gullagan binafsha misol, ko'nglingiz doim beg'ubor bo'lsin. Yangi ochilgan gullola misol, labingizda doim tabassum bo'lsin. Bayramingiz muborak bo'lsin, aziz ayollar.